Bugun internetdan foydalanishni bilmaydigan odamlarni uchratish mumkin va hattoki o'qishni, yozishni bilmaydiganlar ham topiladi. Lekin Adidas kompaniyasi haqida bilmaganlarni topish qiyin bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Sarmoya.uz kanalida men Dilshod Hojixonov. Bugun biz qanday qilib oddiy kosibchidan Adidas kompaniyasi dunyoga kelganligini aytib beramiz. Demak, biz bilan birga bo'ling. Kanalimizga podpiska bo'lmaganlar, podpiska tugmasini bosib, videolarimiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosish esingizdan chiqmasin. Adidas kompaniyasi sport olamida oldi brendlar qatoriga kiradi va juda katta cho'qqilarga erishgan. Hozirgi kunda Adidas krossovkalarini va sport kiyimlarini butun dunyo taniydi. Hattoki mashhur futbolistlarni ham Adidas krossovkalarsiz tasavvur qilish qiyin. Bu kompaniya nafaqat sport kiyimlari, balki sumkalar, aksessuarlar, ayollar va bolalar kiyimlarini ham ishlab chiqaradi. Bugungi kunda Adidas kompaniyasiga qarashli Reebok, Rockport, CCM, Tailored Made Golf kompaniyalari ham o'z ichiga olgan. Lekin qachon Adidas kompaniyasi paydo bo'lgan va qayerdan hammasi boshlangan va qanday qilib butun dunyo taniydigan brendga aylangan? Mana shu haqida sizga gapirib beramiz. Rasman Adidas kompaniyasi 1949-yilda paydo bo'lgan. Lekin uning tarixi juda oldin boshlangandi. Adolf Dassler kambag'al oilada 3-noyabr 1900-yilda Bavariya shahrida dunyoga kelgan. Uning otasi oddiy kosib bo'lgandi. Onasi esa kir yuvuvchi bo'lib ishlagan. Adolfning otasi kosib bo'lgani uchun u otasiga qarashib turardi. Vaqt o'tib, u ham kosibchilik kasbini tanlaydi. Adolfning oilasi juda qiyin ahvolda yashar edi. Topgan pullari zo'rg'a ro'zg'orga yetardi. 1920-yilda Dassler oilasi o'zining Dassler nomli kichik poyabzal ishlab chiqarish fabrikasini ochishga qaror qiladi. Korxona rahbarligini esa Adolf o'z zimmasiga oladi. O'sha vaqtda u bor yo'g'i 20 yoshda edi. Tez orada uning akasi Rodolf bilan birgalikda ish yuritishadi. Ularning do'stlari Adi va Rudi deb chaqirishardi. Aka-uka Dassler kichkinagina poyabzal fabrikasida ish boshlashadi. Agar uni hozirgi kunda fabrika deb atash mumkin bo'lsa agar. Ular sportchilar uchun ortopedik poyabzallar va uy shipaklari va nogironlar uchun oyoq kiyimlar ishlab chiqarishardi. Chunki Birinchi jahon urushidan so'ng ko'p Germaniya aholisi nogiron bo'lib qolgandi. Ularning fabrikasi onalar ishlayotgan kir yuvish binosi ichida joylashgandi. Bizneslari o'lmagidek davom etardi. Chunki o'sha vaqtlarda ham 100 ga yaqin shunday poyabzal ishlab chiqaradigan fabrikalar Germaniyada mavjud edi. Balki ko'pchilik shunday fabrika ochib, pul topib xursand bo'lib yuraverardi. Lekin Adi Dasslerga bu yetarli emasdi. U yanada baland cho'qqilarga erishishga oldiga maqsad qilgandi. Har xil ixtirolar ustida ishlardi. Ko'p ixtirolari samara bermasa ham u tushkunlikka tushmasdi. Kunlarning birida uning ixtirosi sport olamida misli ko'rinmagan yangilik bo'ldi. Adi Dassler egiluvchan sport oyoq poyabzaliga mixlar o'rnatadi va bu ixtirosi yengil atletikachilarga yoqib qoladi. Shundan so'ng Adi Dassler barcha sport turlari uchun maxsus poyabzallar ishlab chiqarishga qaror qiladi. 1925-yilda Adi Dassler birinchi bo'lib futbolchilar uchun chim ustida sirpanib ketmaydigan maxsus shiplik butsa ixtiro qiladi. 1 yil o'tib esa ushbu ixtirosi fabrikasi asosiy mahsulotiga aylanadi. Uning hamkorlari esa oddiy temirchi aka-uka seriklar edi. O'sha butsalarga maxsus temirdan shiplar tayyorlab berishardi. Shiplik butsalarga talab kundan kunga oshib borar edi va nihoyat ular o'sha fabrikani binosini sotib olishadi. 1928-yilda Joseph Weitz bilan hamkorlikda Dassler firmasi yangi shiplik butsa ixtirolarini patentlashadi. Aynan o'sha ixtirolari fabrikani mashhur qilib yuboradi. Qani aytingchi, qanday qilib siz ishlab chiqargan poyabzalni hamma sportchilar kiyib yurishiga erishsa bo'ladi? Topdingizmi? To'g'ri, buning uchun oldin mahsulotingizni barcha sportchilarga sovg'a qilishingiz kerak bo'ladi. 1936-yilda Berlin Olimpiada o'yinlarida amerikalik yuguruvchi Jesse Owens Dassler poyabzalida 4 marta oltin medal sohibiga aylanadi va 5 ta dunyo rekordini qo'lga kiritadi. Owensning butsasida birinchi bor Dassler brendi belgisi paydo bo'ladi. Bu ikkita butsaning yon tarafida tikilgan chiziq bo'ladi. Ushbu olimpiadadan so'ng Dassler brendi ko'p mashhur sportchilar xarid qila boshlashadi. Kim o'ylabdi debsiz? Adi Dasslerning oddiy g'oyasi butsaga ship o'rnatishi butun dunyoga mashhur qilib yuborishi mumkinligini. 1930-yillar oxirida Dassler fabrikasi yillik savdosi 400 ming marka yoki 100 ming dollarni tashkil qilgandi.
1938-yilda esa Dasslerlar ikkinchi fabrikani ochishadi. Shu ikkita fabrika kuniga 1000 tadan poyabzal ishlab chiqaradi. Poyabzallar Ikkinchi jahon urushigacha juda yaxshi sotilar edi. Lekin Dasslerlar natsistlar partiyasiga a'zoligiga qaramay, ularning fabrikasini natsistlar yopib olib qo'yishadi. Aka-uka Dasslerlarni esa natsistlar frontga yuborishadi. Hattoki Dassler fabrikasida natsistlar tanklarga qarshi qo'l quroli ishlab chiqarishga urinishadi. Lekin fabrikada dastgohlar qurol ishlab chiqarishga mo'ljallanmagani bois natsistlar bu g'oyadan voz kechishadi. Shuning uchun Adi Dasslerni 1 yildan so'ng frontdan qaytarib olib kelishadi. Nemis soldatlariga poyabzallar tikish uchun. Ikkinchi jahon urushidan so'ng Bavariya shaharchasi Herzogenaurach Amerika okkupatsiyasiga kirib qoladi. Adi Dasslerning akasi Rudi Dassler esa natsistlar bilan birgalikda ish yuritganligi uchun ayblanib qamoqqa tushib qoladi. Adi Dassler ham natsistlar partiyasi a'zosi edi, lekin amerikaliklar Adi Dasslerni qamamasdan o'z foydalariga ishlatishni ravo ko'rishadi. Aybini yuvish maqsadida Amerika Qo'shma Shtatlariga xokkey uchun poyabzallarni tikib yetkazib berish evaziga qamoqdan qutulib qoladi. Aynan o'sha narsa Adi Dasslerni kelgusida biznesini rivojlanishiga turtki bo'ladi. Yetkazib bergan xokkey poyabzallarining o'rniga Amerikadan harbiylarni beysbol pershatkalari va oyoq kiyimlari, har xil charm mahsulotlarini pul o'rniga olishga majbur bo'ladi. Oilaviy biznesi yanada yangitdan boshlashga to'g'ri keladi. 1946-yilda okkupatsiyadan so'ng Rudi Dassler oila biznesiga qaytadi. Aka-ukalar yana poyabzal ishlab chiqarishni boshlashadi. Lekin urushdan so'ng Germaniyada yuzaga kelgan tanqis vaziyat va mahsulot yetishmasligi sabab Dasslerlar noodatiy, shubhali qaror qabul qilishiga to'g'ri keladi. Lekin o'sha qarorlari keyinchalik to'g'ri bo'lib chiqadi. Amerikadan kelgan eski charmlarni qayta ishlab poyabzal chiqarishga qaror qilishadi. Misol uchun, poyabzal tagiga eski harbiy mashinalari pokrishkalaridan foydalanishadi. Fabrikada ishlayotgan 47 ishchi esa ish haqqini mahsulot bilan olishadi. Biroq qiyin shunday vaziyatda ikki aka-uka ko'p bahs aytishuvlarga sabab bo'ladi va oxir-oqibat fabrikani ikkiga bo'lishga olib keladi. Ko'p o'tmay Dassler otasi vafotidan so'ng aka-ukalar alohida ish boshlashadi. Rudi Dasslerga yangi fabrika qoladi. Adi Dasslerga esa eski fabrikani o'ziga qoldiradi. Ikki aka-uka o'sha paytda dunyoda mashhur bo'lgan Dassler brendining nomini o'zlariga qilmaslikka kelishib olishadi. Adi Dassler firmasi Adas deb nomlaydi. Rudi Dassler esa Ruda deb. Lekin bir necha oydan so'ng Adas Adidas deb nom beriladi. Adi Dassler nomini qisqartirilgan ko'rinishda Adidas bo'ladi. Rudi esa Puma nomiga o'zgartiradi. Shunday qilib, o'sha davrdagi dunyoda tanilgan Dassler brendi yakun topadi. Lekin shuning oqibatida hozirda biz tanigan mashhur brendlar paydo bo'ladi. Adidas va Puma. Aka-ukalar esa oxirgacha nega ajrashib ketishganini aytishmagan. Dasslerlar oilaviy bizneslari yakun topgan kundan boshlab umrlarining oxirigacha aka-ukalar bir-birlari bilan gaplashishmagan. Qizig'i shundaki, Adidas va Puma ashaddiy raqobatchilarga aylanishadi. Adi Dassler kompaniyasi tez mashhurlik cho'qqisiga chiqib oladi. Uning yuqori sifati va yangi ixtirosi Adidas kompaniyasini sport brendiga aylantiradi. 18 avgust 1949-yilda Adi Dassler ikkita chiziq yoniga 3-chisini tizadi va 3 chiziqlik Adidas brendiga aylantirib patentlab qo'yadi. 1952-yilda kelib Adidas kompaniyasi boshqa mahsulotlarni ham chiqara boshlaydi. Birinchi mahsulotlardan biri Adidas sport sumkasi bo'ladi. Adidas kompaniyasi asosan poyabzal chiqarsa-da, Adi Dassler sport kiyimlarini ishlab chiqarish uchun hamkor izlab topadi. Bu esa tekstil fabrikasi xo'jayini Willi Zeltenreichen bo'ladi. Unga Adi Dassler avvaliga 1000 ta sport kostyum tikishga buyurtma beradi. Barcha kiyimlar yengiga esa 3 ta chiziq tikishadi. Bu sport kiyimlari juda tez sotiladi. Shundan so'ng Willi Zeltenreichen fabrikasi faqat Adidas uchun sport kiyimlar tika boshlaydi. 1954-yilda futbol bo'yicha jahon chempionatida Adidas poyabzallarini kiyib Germaniya terma jamoasi ilk bor birinchi o'rinni egallaydi. Bunday o'ringa egallash Adidas butsalari yordam beradi, chunki chim ustida sirpanib ketmaydigan hamda shiklarni almashtirish imkoniyatiga ega maxsus Adidas butsalari edi. Shundan so'ng kuniga 800 ta poyabzal o'rniga 2000 tagacha poyabzal sotila boshlanadi.
1956-yilda Melburnda Olimpiada o'yinlarida Adidas kompaniyasi o'z mahsulotlarini reklama qilish imkoniyatiga qo'lga kiritdi. O'sha yili Adidas kompaniyasi Norvegiya fabrikasi kompaniyasi bilan Adidas kiyimlarini ishlab chiqarish uchun shartnoma tuzadi. Orqasidan Fransiya fabrikalari ham qo'shiladi. Amerika Qo'shma Shtatlari bozoriga esa 1950-yillar oxirida kirib keladi. 1970-yillar oxirida kompaniyaning 17 mamlakatda 24 ta fabrikasi bo'lib, kompaniya taxminan kuniga 200 ming dona poyabzal sotardi. Ulardan tashqari kiyimlarni, to'plarni va sumkalarni ham sotar edi. 1970-yilda Meksikada bo'lib o'tgan futbol bo'yicha jahon chempionatida Adidas Telstar to'pi rasman o'yinga tushadi. 1972-yilda Adidas Myunxendagi Olimpiada o'yinlarida katta homiyga aylanadi. Germaniya terma jamoasi shu yil Yevropa chempionligini qo'lga kiritadi. O'sha yilda bizlarga mashhur 3 ta barg Adidasning yangi brendi paydo bo'ladi. Ma'nosi esa 3 ta dunyo qit'asida Adidas kompaniyasi mavjudligini anglatadi. 1974-yilda Adidas bo'salarini kiyib, Germaniya terma jamoasi ikkinchi bor jahon chempionlariga aylanishadi. 1976-yilda Olimpiada o'yinlarida Adidas kiyimlarini kiyib, sportchilar 75 ta oltin, 86 ta kumush va 88 ta bronza medallarni qo'lga kiritishgan. Hozirgacha bu rekordni hali hech kim yangilagan emas. 6-sentyabr 1978-yilda 77 yoshlik Adidaser vafot etadi. Kompaniya Adidas bevasi Katrinaga o'tadi. Adidas kompaniyasi asoschisi vafotidan so'ng kompaniya katta kriz davrini boshdan kechiradi. Nike va Reebok yangi raqiblar paydo bo'ladi. 1980-yillarda Shimoliy Amerikada Nike va Reebok Adidasga qarshi reklamalar jangini boshlab yuboradi. 10 yildan so'ng esa Reebok va Nike Amerika Qo'shma Shtatlarida 50% sport poyabzal mahsulotlari sotila boshlanadi. Adidasniki esa 3% ga tushib ketadi. Adidaslar vorislariga kompaniya ko'p boshqarish nasib etmaydi. 1984-yilda Adidaslar bevasi Katrina vafot etadi. Oradan 3 yil o'tib esa 1987-yilda Adidaslarning o'g'li Horst Dassler ham vafot etadi. Zo'rg'a yurib turgan kompaniyani Katrina singillari 1989-yilda o'zlariga 20% aksiyani qoldirib, 80% aksiyasi bilan kompaniyani fransuz siyosatchisi va millioner Bernard Tapie'ga 1040 million nemis markasiga sotishadi. Bernard Tapie o'sha vaqtlar Olympique Marseille fransuz futbol klubi xo'jayini edi. O'sha davrda Adidas kompaniyasi bankrot yoqasiga kelib qolgandi. Odamlarda Adidas brendining ishtiyoqi asta-sekin so'nib borar edi. Bozor oldi brendlari esa Nike va Reebok kompaniyalar egallab bo'lgan edi. Bernard Tapie cho'kib borayotgan Adidas kompaniyasini holatni yaxshilay olmadi. 1993-yil u Adidas kompaniyasini sotadi. Adidas kompaniyasi fransuz investorlar tomonidan sotib olinadi. Unga Robert Louis Dreyfusni kompaniya rahbari etib saylashadi. Uning boshchiligida yangicha yondashuv qo'llaniladi. Adidas kompaniyasi fabrikalari Indoneziya, Xitoy va Tailandga ko'chirib o'tiladi. Chunki arzon ish kuchi ekonomik jihatidan Adidas kompaniyasini yana dunyoga olib chiqib, raqobatbardosh kompaniya bo'lishiga zamin yaratadi. 1995-yilga kelib, kompaniya daromadi 1994-yilga nisbatan 2 barobar oshadi. 1997-yilda Adidas kompaniyasi Fransiyaning Salomon Sports kompaniyasini sotib oladi. Bu kompaniya qishki kiyimlar va anjomlar ishlab chiqarar edi. 2005-yilgacha bu kompaniya Adidas Salomon deb atalar edi. Kompaniyaning bu xaridi dunyoda sport kiyim anjomlarini sotishda ikkinchilardan bo'lishga imkon berdi. Nike'dan keyin 1,5 barobar kompaniya daromadi o'sish kuzatildi. Bu asosan Amerika Qo'shma Shtatlari bozoriga to'g'ri keldi. 1999-yilda kompaniya 50 yil to'lgani munosabati bilan Yaponiya, Turkiya va Niderlandiyada yangi shtab-kvartiralar qurib ochildi. 2001-yilda Adidas kompaniyasi o'ziga chakana savdo do'konlarini ocha boshladi. Birinchi do'konlar Berlin va Tokioda ishga tushdi. 2002-yilda Nyu-Yorkda ham ochildi. Adidas brendi yana dunyo miqyosida o'z o'rnini topadi. Adidas kompaniyasi 2005-yilda Adidas Salomon kompaniyasini sotib, shu yilning avgust oyida o'zining raqibi Reebok International Ltd kompaniyasini 3,8 milliard dollarga 100% lik aksiyasi bilan sotib oladi. Aynan shu xaridi Adidas kompaniyasini birinchi o'ringa chiqaradi. Chunki Nike savdo ulushi dunyoda 35% egallar edi. Adidasniki esa 65% ga chiqib oladi. Bugungi kunga kelib, ko'pchilikning taajjubiga qaramay, Adidas kompaniyasining dunyoda ikkita kichik fabrikalar bor xolos. Biri
Germaniyada, ikkinchisi esa Amerika Qo'shma Shtatlarida. Qolgan barcha mahsulotlar buyurtma orqali 290 ta har xil fabrikalarda tikiladi. Ulardan 71% Osiyoda, 18% Amerikada, 6% Afrikada va 5% Yevropada joylashgan. Kompaniya asosiy 97% mahsuloti Osiyoda ishlab chiqariladi. Bulardan Vyetnam, Indoneziya va Xitoyga to'g'ri keladi. 2018-yilda Adidas kompaniyasi 409 million dona poyabzal ishlab chiqargan. Adidas kompaniyasi ikki xil brend asosida sport poyabzallarni ishlab chiqaradi. Biri Adidas bo'lsa, ikkinchisi Reebok. 2018-yil oxirlarida Adidas kompaniyasida 57 ming odam ishlar edi. Kompaniya o'rtacha aylanma mablag'i 24 milliard dollarni tashkil etadi. Kompaniyaning sof foydasi esa 2 milliard dollarga to'g'ri keladi. Hozirgi kunda Adidas kompaniyasi futbol FIFA federatsiyasi bilan hamkorlik qiladi. Dunyodagi mashhur sportchilar bilan ishlab keladi. Bu hammaga taniqli brend bir paytlar bankrot yoqasida yo'q bo'lib tarixda qolib ketishi mumkin edi. Lekin Adidaslar kompaniyaning iqtisod darajasini ikkinchi o'ringa qo'yar edi. Birinchi o'ringa esa u sportga va sportsmenlarga qulaylik yaratish ustida ishlar edi. U juda sportni sevar edi. 75 yoshda Adi tennis o'ynab, basseynda suzar edi. Uning sevimli mashg'ulotlaridan biri sport poyabzallarini ixtiro qilish edi. Uning ixtirolaridan biri biz tanigan futbol shiplik butsalar. Adi firma ishlarini esa hayotining oxirigacha yuritgan edi. Adining hayot yo'li qiyinchilik, mashaqqatlarga boy bo'ldi. Adolf Dassler tufayli oddiygina kambag'al kosib bola hozirda biz bilgan Adidas kompaniyasi asoschisiga aylandi. Do'stlar, sport brendi ichida sizga qaysi brendlar yoqadi? Albatta, shu haqida kommentariyaga yozib qoldiring. Kanalimizga podpiska bo'lishni unutmang, chunki juda ko'p va qiziqarli sahifalarimiz hali oldinda. Xayr.